Mana akalar, xudo xohlasa, so'rilarimiz bitta, 10 ta furaga yuklab yuboramiz. Navoiyga ketyapti mana. Ranglisi 2,5 ga 3. Бесцветный si bu 270 ga 210. 2,5 ga 3. Mana ketyapti, hozir bolalar yuklayapti. Navoiyga magazinga berib yuboryapmiz. Soling yaxshimi? Zo'r. Yaxshimi so'rilar? So'rilar zo'r. Xudo xohlasa ana fura kelib yuklaymiz. Yuklab yuboriladi tezda. Egalariga eson-omon yetib boradi. Mana tezda aloqaga chiqaverasizlar. So'rilarimiz bityapti yana, yangilari. Mana 10 ta so'ri ketdi уже. Kimga qaysi so'ridan kerak bo'lsa, nomerlarimizni qo'yib qo'yganmiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol.